في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى. عزيز برادرلارم، biz videolarni o'zbek tiliga tarjima qilishda bir qancha xarajatlarga duch kelmoqdamiz. Agar ko'proq ma'ruzalar tarjima qilinishini va o'zbek auditoriyasiga yetkazishimizni istasangiz, imkoningizdan kelib chiqib loyihalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun quyidagi visa karta raqamlariga dunyoning turli burchaklaridan mablag' yuborishingiz mumkin. Bizni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Bismillah va alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh azza va jallaga, yetti qat osmonni va yerni yaratguvchisi bo'lgan qudratli va buyuk zotga hamdlar bo'lsin. Va uning sevimli habibi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Men sahobalarni nima uchun sevishimni bilasizmi? Men ularni bashar farzandi bo'lganliklarini yaxshi ko'raman. E'tibor qiling-a, ko'pchiligimiz bu hayotda sahobalarni ulug'laymiz. Ularni sevamiz, qattiq hurmat qilamiz desangiz, albatta men buni tushunaman. Ammo ko'pchiligimiz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahobalari haqida go'yoki ular farishta misol bo'lganlar, ular hech qachon xato ish qilmaganlar deb o'ylasangiz, bu sizlarning eng katta xatoingizdir. Sahobalar bashar inson farzandlari bo'lganlar. Ularning xatolari bo'lgan. Gunoh ishlar qilishgan, bir-birlari orasida fikrlar zid kelgan, bahslashgan, arazlashgan. Ular oddiy insonlar bo'lganlar, lekin bilasizlarmi nima ularni boshqalardan ajratib turardi? Ular bir-birlari bilan kelishib yarashib ketishardi. Islom tarixida bir jangdan so'ng, azizlar iltimos qilib so'rayman, bilmadim qaysi yo'l sizlar uchun qulay. Agar ko'zlaringizni yumgan holda fikrlash qo'l kelsa, u holda ko'zlaringizni yumib olinglar. Men sizlarni haqiqatdan ham bo'lgan voqeani qalban his qilgan holda ko'z o'ngingizga keltirishingizni, qalban o'sha voqea sodir bo'lgan joyda siz ham bo'lganligingizni tasavvur qilishingizni xohlayman. Bir jangdan so'ng sahobalar jamlanishib, jangdan olingan hadiya ulushni taqsimlash uchun to'plandilar. Ulush bu o'sha urushdan qo'lga kiritilgan qurol-yaroq, o't yoki echki, xo'jalikda qo'llaniladigan jamiki kerakli narsalar bo'lgan. Sahobalar to'plandilar va ular shu o'ljani qanday taqsimlanish haqida fikr bo'lisha boshladilar. Shunda Abu Zar radhiyallohu anhu. Abu Zarni tanimaganlar uchun u kishi juda ham kelishgan, baland bo'yli, haqiqiy arabiylardan bo'lganlar. Ya'ni suyak suyagigacha haqiqiy arablardan chiqqan sahoba edilar. Ya'ni even Arabs, the Bedouins used to say this guy's too Arab for us. Really staunch Arab. Shunday qilib Abu Zar radhiyallohu anhuga navbat kelganida u o'z fikrini bildira boshladi. Shundan so'ng navbat Bilol radhiyallohu anhuga, Rasulullohning muazziniga yetdi. Bilolni tanimaganlar uchun u kishi qora tanli qul bo'lganlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu uni sotib olib qullikdan ozod qilganlar. Xullas navbat Bilol hazratlariga kelganida, u zot hurmat va ehtirom ila xush muomalalik bilan Abu Zar radhiyallohu anhuga, meni af eting, lekin men sizning fikringizga qo'shila olmayman, ey Abu Zar, deb aytdilar. Abu Zar juda ham g'azablandilar va hatto, sen ey Bilol, sen ey qora xotinning bolasi, hali sen mening fikrimga qarshi chiqyapsanmi, deb baqirdilar. Dindan xabari yo'qlar Abu Zarning so'zlarini to'g'ri deb o'ylashi mumkin edi. Albatta Bilol hazratlari juda ham qattiq ranjidilar. Hazrati Bilol nima qildilar bilasizlarmi? U zot qattiq xafa bo'lganliklaridan u darhol majlisni tark etdi va to'g'ri Rasulullohning oldilariga bordilar. Barcha sahobalarga hurmat va ehtirom bilan men sizlar bilan hozirgi bo'lgan voqea haqida so'zlashmoqchiman.
Tushunishimiz uchun Bilol hazratlari hozirgina tutgan yo'li haqida aytmoqchiman. Ular majlisni tark etdi va to'g'ridan-to'g'ri Rasulullohning huzurlariga bordilar. Biz hozirgi hayotimizda bunday yo'lni nima deb ataymiz? U chaqimchi. U Rasulullohga meni sotgani, meni yomonlagani, meni yomon ko'rsatgani ketdi deymiz. Demoqchimanki, agar bizda urush, talash bo'lsa, nega shart o'rningizdan turib, Allohning elchisi huzurlariga borib, unga yig'lab bo'lgan ishlarni aytib bermaysiz? Chunki dinimiz talon-taroj qilindi, bizning fitratimiz buzib tashlandi. Bugungi kunda biz din bilan yashamay qo'ydik. Haqqimizni talashadigan sudyalar, ular Allohning elchilari emaslar. Bugun o'sha qonun, ya'ni yashash normalari, qoidalari mana nima bilan yashab qoldik bugungi kunda. Chunki mening va sizning ko'zingizda Bilol hazratlari sotqin, chaqimchi deymiz, chunki u Rasululloh huzurlariga yig'lab da'vo qilish uchun bordilar deymiz. Yo'q, birodarim, biz nima qilamiz? Biz to'g'rirog'i bu voqeani qalbimizda, yuragimizda yana keyingi 20 yillik hayotimizgacha gina qilib saqlab qo'yamiz-da, ularning har biridan qasos olish imkoniyatlari bo'lganida, ularni yerga urishlikka, yuzlariga tarsaki tushirishlikka, ularni barbod qilishlikka urinamiz. Ularga salomni bermay qo'yamiz. To'g'rimi? Chunki siz o'zingizning muammoingizni yecha oladigan birorta inson oldiga borishni istamaysiz. Qarang, Bilol radhiyallohu anhu bu yerda alamni ko'tarib yurmadi va darhol Rasulullohning huzurlariga bordilar. Va mana bu bo'lgan ish, mana bu mening so'zlarim va mana bunisi Abu Zarning menga gapirgan gaplari deb aytdilar. Ular bashar ahli bo'lganlar. Allohning payg'ambari sallallohu alayhi va sallam juda ham g'azablandilar. Va Abu Zar radhiyallohu anhu oldilariga bordilar. Va uning yoqalaridan ushladilar va ey Abu Zar, sening hali ham yuragingda johillik bor ekan, qalbingda hali ham johiliyatning izi bor ekan deb aytdilar. Abu Zar nima qildilar? U shu kichkina meni shunaqa qildimi? Ha, men haqimda sen, ha, sen qarab tur dedilarmi? Yo'q. Abu Zar darhol qilgan xatosini anglab yetdi va xato qilganini tan oldilar. Bu ko'plarimiz, hatto o'zim ham tayyor bo'lmagan yo'ldir. Bu haqiqatdir. Hech birimiz xato qilganliklarimizni tan olmaymiz. Haddan tashqari manmanlik va qaysarlik yuragimizni chulg'ab olgan. Siz masalani o'zgartirib so'zlay boshlaysiz. Holbuki, nohaqligingizni tan olish bilan yakun topadigan masala bu. Lekin menda yangilik bor sizlar uchun. Manmanlik Allohgagina xosdir. Va sahih hadisda keladiki, yuragida hattoki zarracha miqdorida manmanlik bor inson jannatning hidini ham hidlamaydi. Siz xohlaganingizcha yechim chiqarishingiz mumkin. Abu Zar esa xatosini tan oluvchilardan edi. U nima qildi? U Madina ko'chalarini Bilol hazratlarini izlab yurib borardi. Va Bilol hazratlarini Madina ko'chalaridan birida uchratib qoladi. U Bilol hazratlari oldilariga boradilar-da, boshlarini Bilol hazratlari oyoqlari ostiga qo'yadi. Va yo Bilol, Allohga qasamki, oyoqlaringni boshimga qo'yib tepkilab o'tmaguningcha men boshimni ko'tarmayman dedilar. Va Madina ahli bugun kim sharafli va kim sharafsiz bo'lganliklarini ko'rib qo'ysin dedilar. Va ko'pchiligimizga yoqib tushadigan holat bu. An opportunity that most of us would love to have with those that hurt us. Allohu akbar, musulmonlar. Islom har tomonni chulg'ab olgan bo'ladi. Ammo vallohi, ular qalblarida olib yuradigan gina nadomatlar go'yoki quturgan hayvon kabidir. Aksariyat insonlar, yo'q, albatta men ularni kechirganman, unutganman deb da'vo qilishadi. Ammo ularni qo'llarini ushlasang, yuragiga boqsang. Qarang, Bilol hazratlari qanday yechim topdi.
Bilolni ranjitdilar. Abu Zar xato qildi va bu Madina ahliga eshitildi. Abu Zar Biloldan uning boshini bosib o'tishligini so'radi hatto. Nima qildi deysiz? U uning boshini bosdimi? U tizzalab o'tirib oldi va Abu Zarning peshonasidan o'pib, "Seni kechirdim va men seni Alloh uchun yaxshi ko'raman, ey Abu Zar", dedilar. Va shu bilan masala hal bo'ldi va hech qachon bu haqda yana og'iz ochmadilar. Va mana bular sahobalar edilar. Mana bu yo'l bizning ota-bobolarimiz bir-birlariga nisbatan tutgan yo'l edi. Kechirishlik, ginani qo'yib yuborishlik, qanday johillik, yomonlik qilinishdan qat'iy nazar. Qanchalik sizga azoblar yetgan bo'lsa ham, kechiring, unuting birodarim. Biz kimmiz? Ayting aziz birodarlar, mana shu yerda o'tirgan barchangizni so'roq qilardim agar. Aytinglar, kimmiz? Gunohlardan mutlaqo forig'mizmi? Aytinglar. Qaysi birimiz hech qachon xato gunoh ish qilmagan? Qaysi birimiz hayoti mobaynida biror marta bo'lsa ham adashmagan? Hech kimimiz. Unday bo'lsa nima muammo, birodarlar? Unuting, bir-birlaringizni kechirib yuboring. Bir-birimizga rahm shavqatli bo'laylik axir. Ba'zi birlarimiz deymizki, men bu insonni yomon ko'raman. U juda ham xudbin yomon odam deymiz. Aziz singlim, og'am, bu gaplar ular haqida emas axir. Mayli, ular eng yomon insonlar bo'lsin. Gap ular mening kechirishimga, rahm shavqatimga loyiq yoki loyiq emasligi haqida emas. Gap faqat men va Alloh o'rtasidadir. Agar men qalbimda kechirishlikka moyillik kuch topolmayotgan bo'lsam, u holda qaysi mantiq ila men Allohning kechirishligini, meni af etishligini kutyapman, a? Vallohi, insonlar menga kelib, o'zlarining mojarolarini so'zlashadi. Vallohi, eshitsangiz, ensangiz qotadi. Shu qadar achinarli, shu qadar nojo'ya holki. Ha, u men haqimda Facebook sahifasida shunday post qo'yibdi va insonlar men haqimda shunday deyishibdi. Bir safar men uni majlisda ko'rdim va u meni ko'rib oldimga kelmadi. Men ularni barcha kechalarga, to'y marosimlariga taklif etdim, lekin ular hech ham kelmadilar. Ular bizlarni hech ham taklif qilishgani yo'q. Shunchalik tumanlik va achinarli holatki, hech ham eshitmaganman bundaylarni. Bilasizmi? Nahotki biz shunchalik tuban bo'lib ketdik. Qani bizda rahimdillik alomatlari? Kechirishlik ne'matlari qani bizda? Bir kecha ayolim menga Facebook sahifasida menga bir postni ko'rsatmoqchi bo'ldi. Qaysidir bir ayol turmush o'rtog'i bilan bo'lgan mojarosini, ya'ni tushunmovchiliklarini ommadan so'ramoqdaki, aziz opa-singillarim, men qanday yo'l tutay deb. Allohu akbar. Butun sahifa to'lsa ham, butun tarmoq to'lib ketsa ham, o'sha inson uni gap qilsa, mishmish tarqatsa, do'zaxiy deb la'natlasa, tashlab ketsa ham, qarang, bu kulgili emasmi? Aslida bu kulgili siz uchun, to'g'rimi? Nima bo'lgan taqdirda ham keling xotirjam so'zlashaylik. Bir-birimizni tushunishga harakat qilaylik. Munosabatlarni tiklashga harakat qilaylik. Yo'q, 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 aslo bo'lmaydi, yo'q. Biz nima, foydasiz, keraksiz bir martalik jamiyat bo'lib qoldikmi? Yoqmayaptimi? Chiqindi idishga uloqtiring, yangisini oling. U sizni xafa qildimi? Ranjitdimi? Jinursin, boshqa do'st toping. Hammasini chiqindiga chiqaring. Nima qilasiz, a? Qani, rahimdillik qayerga ketdi, birodar? Qanu? Qani sokin kechirguvchi qalblar? Qani? Allohga qasamki, men tushunmay qoldim. Yana biz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlari bo'lishlikni da'vo qilmoqdamiz. Agar shunday bo'lsa, men sizlardan iltijo qilib so'rayman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashing.